Uning stiliga moslik. Masalan, qarang, hozir oyna qilish moda bo'ldi, buni rombiklar qilib. Yo'q, haytek emas bu. Klassika de bu, yoki neo klassika. Mana bunaqa rombik oynalar ko'ryapsizlar, u hamma yoqda devorga ham, mebelga ham qilyapti. Haligi rombiklar o'rtasida tugmacha ham qilyapti, tugmachasiz ham qilyapti. Mana shu narsa yoshlar bobmi, qariyalar bobmi? Yoshlar bobda. Qariyalarga bunaqa vujuvji narsalar kerak emas demoqchiman. Stiliga moslik deganda shu narsa nazarda tutiladi. Tushuntira oldimmi? Yaxshi. Da, u ham o'sha dizaynga kirib ketadi, to'g'ri. Estetik xususiyatlar. Da. Qulayligichi o'rtoqlar, qarang. Masalan, men sizlarda ham bo'lgan shu narsa. Birinchi kuxni ham ana qildim, zakaz qildim. Men qo'l yuvamiz, idish yuvamiz-ku. Shuni tepasidagi bunda tarilga qo'yadigan joyi bor-u. Bunda ochsam-chi, mana shu peshanangizga to'g'ri keladi-da. To'g'rimi, noto'g'rimi? Men uje bitgandan keyin bildim-da bu narsani. Ana endi keyingisida bundoq tepaga ochiladigan qilyapman, tarelkani tushadigan qilyapman. Chunki tarelkani qo'yguncha qo'limni suv oqib, mana bitgacha kelyapti. To'g'rimi, noto'g'rimi? Balanga qo'ysangiz-da, vot bundoq tushib kelsa, mana bitga taxlab-taxlab yuborasiz-da. Tushuntira oldimmi? Endi bu rasxot ekan. O'sha bulumni yana bir balolarni sotib olib, ana qilsangiz, shunaqa kutipi ko'tariladigan mexanizm pastga bundoq olib tushar ekan. Vot, bu qulaylik deyiladi. Da. Keyin anaqa musirchiliklar ham misol uchun shunaqa eshikka yopishgan deganlari chiqibdi. Ha, o'sha birdan eshik ochganingizda haligi noki musirchilikka bunda qo'lni somaysiz-da, o'zi chiqib qopqog'i ham ochilib turibdi, shuni solasiz, yana yopib yuborasiz misol. Qarang, yo'q, yo'q, nima demoqchiman? Siz segmentingizga qaraysiz-da, mana shu gaplarchi biznesda o'qigan kursdagi qizlarga yarashmaydi. Hamma haqida gaplashish, o'rtoqlar. Nima haqida gaplashyapmiz? Segmentlar haqida. Agar siz shunaqa segmentga xizmat qilsangiz, qulaylik. Bular uchun bulunmi puli pul emas. Tushuntira oldimmi? Pastga tushib ketaversangiz-chi, umuman kuxniya siz ham yashasa bo'ladi deyorishadi. To'g'rimi, noto'g'rimi? Segmentingizni aniqlab oling, shularga yarasha anaqani taklif qiling. Agar segmentingiz men bo'lsam, menga qulaylik birinchi o'ringa chiqyapti. Tushuntira oldimmi? Maksimal qulaylik. Hozir qarang, hovlilar juda shohona bo'lib ketdi. Garderobnayala bor, haligi spalnidan keyindek bundoq yana bitta xona qilishyapti odamlar. Shunda u tippadan tushgan mebellar qilishyapti, to'g'rimi? O'sha yerga o'sha boyaga tushadigan nimalar, misol, prosta boya aytganda edi, mebelda klientingiz o'zi nima xohlayotganini bilmasligi mumkin-da, ya'ni shunaqa narsa borligini bilmasligi mumkin. Da, berish kerak, ko'rsatib ko'rish kerak. Mana Andijonda bitta joyda bo'ldim, showroom yasashgandek, har xil qilib, har xil klientga, misol, arzon, o'rtacha, ana high-tech, yana qimmat, mana shunaqalarda kirib ko'rib, o'zingiz, shunaqa narsalar chiqib ketibdi deb-chi, tanishib chiqib, ana undan keyin xulosa qilasiz. Menga mana buni qo'y, mana buni qo'yma deb.